Nimani sotib berdik? Aya, uryapti. Nima sen uryapsan? Yaxshi. Aya, hali teganim yo'q-ku. Bombardilo, crocodilo. Ambulatoriyaga admin bo'lishdik. Oldingdan qora mushuk. E, naql yo'q, e. Alo. Bolalarga o't berdingmi? Ya. Aya, aka, mollarga o't bermabdi. So'kinishni ham o'rganyapti, buyini deb so'kyapti. Men bilaman buni buvasi-yu. Bilmasam. Nima edi bu? Onajon, sizga niyat qilgandik. Xolodilnik olib beramiz, mana. Xolajon, assalomu alaykum. Ke bolam. Ko'chada xolodilnik turuvdi. Uyga narsalarni olib kirganimizcha yo'q bo'lib qopti. Ko'rmadingizmi? Ha, hayvonlar. Yo, ona aytdim men. Mencha bo'lsa ham vijdonim bor-u, baribir g'alati bo'ldim. Ve o'g'irlamaylik desam, yo'q, ona aziz, ona mo'tabar, ona. Yo'q, men hayron qoldimda, bolangiz o'g'ri bo'lib ketayotgan.